prokurorlarga pora olmaslik bo'yicha saboq berilmoqda abdulla iskandar lavhasi mirziyoyevning prokuratura tizimini tanqid qilishi ortidan respublika idoralararo komissiyasi tomonidan sud adliya prokuratura tizimidagi korrupsiyaga qarshi kurash dasturi ishlab chiqarilgan bu dasturga muvofiq sudya va prokurorlarga maxsus seminar treninglar o'tkazilmoqda mart oyidan beri o'tkazilayotgan bu seminarlarning navbatdagisi o'zbekiston prezidentining o'n uchinchi iyun kungi kengaytirilgan vid majlisida prokuratura tizimini poraxo'rlik illati urchig tizim deb tanqid qilinganidan keyin yigirmanchi iyun kuni boshlangan o'zbekiston adliya sud va prokuratura tizimidagi adolatsizlik va ve... poraxo'lik tanqidiga bag'ishlangan bu video selektorda mirziyoyev prokuraturani yetmish foizini ishdan olib tashladik hali yana olamiz nimaga desangiz bir ikkita noinsoflar illat tashlab ketgan prokuraturaga ke. poraxo'rlik illatini biz o'tkazayotgan <laughs> seminar trening prokuratura tizimlaridagi ana shu poraxo'rlik illati va korrupsiyaga barham berishni maqsad qilgan deydi ozodlik bilan suhbatda seminar tashkilotchisi prokuraturada lyustratsiya tozalanish boshlandimi ozodlik muxbiri bu savolni o'zbekiston adliya tizimida uzoq yillar ishlagan ikkinchi darajali davlat adliya maslahatchisiga berdi llyustratsiya total chiska desak kuchli gapirgan bo'lamiz prokuratura korrupsiyaga moyil kadrlardan tozalamoqda desak to'g'riroq bo'ladi bir nechta viloyat va o'nlab tumandagi prokurorlar ishdan olindi ularning bir qismi pensiyaga ketdi bir qismi uyda ishsiz o'tiribdi bir qismi esa jinoiy ish ochilib hibsga olingan deydi suhbatdosh o'zbekiston prokuratura tizimida jiddiy islohotlar bo'lishidan manfaatdorligini ta'kidlagan bosh prokuratura rasmiysining ozodlik bilan mikrofonsiz muloqotida prokuraturaning mh nazoratidan qutulayotgani ta'kidlanadi ishdan ketgan yetmish foiz xodim bu ikki ming beshinchi yildan keyin shakllangan tartibga oid ungacha prokuraturada xo'jako'rzin tarzida bo'lsada qonun doirasida ishlash uslubi mavjud edi ikki ming beshinchi yilda prokuratura o'z mustaqilligini yo'qotib butkul mxx ta'siriga tushdi mxx raisining birinchi o'rinbosari hayot sharifxo'jayev o'zbekiston bosh prokuraturasining uyushgan jinoyatchilik va korrupsiyaga qarshi boshqarmasi boshlig'ining o'rinbosari ulug'bek xurramov bilan birga birgalikda boy tadbirkorlarni sog'ish va talash tizimiga asos soldi taqdir taqozosi bilan o'z vaqtida abdulla aripov va kozim to'laganov kabi mulozimlar ham xurramov tarafidan kamsitilib so'roq qilindi mirziyoyev davlat rahbarligiga saylangandan keyin ikki oy ichida xurram va toshkent shahar prokurorining korrupsiya va iqtisodiy jinoyatlar bo'yicha o'rinbosari mirag'lam mirzayev ishdan olindi ulug'bek xurramov korrupsiyada ayblanib o'n sakkiz yilga qamaldi respublika prokuraturasi xodimining aytishicha o'zbekistonning yangi rahbari prokuratura tizimini isloh qilish uchun so'nggi olti oy ichida uch marta chiqish qilgan to'qqizinchi fevraldagi majlisda mirziyoyev o'zbekiston prokuraturasini repressiv tizim deb atadi bu safar tanqid darajasi ancha keskin bo'ldi o'sha majlisdan keyin mirag'lam mirzayev va ulug'bek xurramov prokuratura tizimidan chetlashtirildi ko'p xodimlarga o'zlaridan bilib ishdan ketish taklif qilindi tozalash boshlandi o'n uchinchi iyun kungi video selektorda esa prezident o'zbekiston prokuratura tizimini butkul tozalash haqida gapirdi deydi suhbatdosh yi Deyde...